Yaxshimisizlar? Postga yangi video qo'ydim sizlardan. Anavi bloger qiz u, tanidingmi? Chiroyli qiz ekan. Ey, sevib qolma yana. Bunaqalar bizga o'xshaganlarni mensimaydi. San shunaqa deb o'ylaysan. Спор o'ynayman san bilan. 500 dollardan. Agar shu qiz san bilan gaplashsa. San pulni tayinlab qo'yavergin. Ozgina vaqtingizni olsam maylimi? A, rasmga tushmoqchi bo'lsangiz, ozgina kutib tura olasizmi? Story solatuvdim. Man rasm tushgani kelmadim. Siz bilan tanishmoqchiman. Uzr, mani bunaqa narsalarga vaqtim yo'q. Nima, siz shunchalik kibrmisiz? Nima, ko'chada duch kelgan odam bilan tanishmasa kibr bo'ladimi? Запрос imda sizga o'xshagan bolalar tiqilib yotibdi. Man запрос ingizda emas, oldingizda turibman. Hozir mandan nima xohlayapsiz? Man bilan birga rasmga tushib, storiesingizga qo'yishingizni xohlayapman. Nima? Jinnixonadan qochganmisan? Toshingni ter. Jinniroqmisan? Ber bu yoqqa telefonimni. Beraman, faqat bitta dona shartim bor. Ertaga kechki payt men bilan uchrashuvga chiqasan. Bo'pti, roziman. Ber telefonimni endi. G'ururli qizga o'xshayapsan. Sandagi qizlar va'dasida turadi. Mana telefoning, ertaga kutaman. Ложь бывает сладкой, но стреляет правда. Только небо знает, что же будет завтра. А мы перестанем делать зло и верить в сны. Salom, bloger. Uchrashuvga gul bilan kelmaydimi? Gulga gul berib bo'ladimi? Puli yo'q, qurumsoqman degan. Zaharliging menga yoqyapti. A, menga yoqmayapti. Men uchrashuvga keldim. Senga xayr. Ko'rishguncha demaysanmi? San bilan boshqa ko'rishmaymiz. Hali o'zing kelasan oldimga. Sanchi hindcha kino kamroq ko'rgin, tushundingmi? Бога молил лишь я, как только узнал ее. Sumkam. Больше не вижу других, ведь ты самая-самая. Моя алая, алая, моя алая, алая. Где-то одна сюрприз, ты самая малая. Sumkam qani? E, bloger, qalaysan? Sumkamni so'rayapman sandan. Sumkang uyimda. Chek xohlasang olib beraveraman. Xohlasang ushlab ol. Hayda. Моя душа такая черная, а нервы будто на избытке. И я вообще такая спорная, рисую для тебя открытки и подпишу того уголочек. Shu yerda kutib tur, hozir chiqaman. Вложу парфюм свежие мыслишки, черкну тебе четыре строчки. Senga yarashibdi. Вздохну. Anora! Моя душа такая нежная, такая сладкая и снежная. Она не ходит на свидания, все отложила на потом. Yigiting borligini bilganimda gaplashmasdim san bilan. Bloger. Birinchidan, men sen bilan gaplashganim yo'q hali. Ikkinchidan, u meni yigitim emas, amakivachcham. Aytgancha, chiroyli paypoq kiyarkansan. Думали, любовь, снег упал на крыш. Между нами Telefonim shunday ushlab turing, TikTok olaylik. обнимала сон. To'g'ri ushlang, nima mandan uyalyapsizmi? Man olay telefoningni, man senga blogerman, ha? Hozir ovqatlanishga boramiz. Xo'p. Allo. Alo, bloger do'stim, qalaysan? Allo. Allo. Респект sanga, anavi qizchani uryapsanmi? Man yutqizdim garovda. Pulni naqd beraymi yo kartangga tashlab beraymi? Nimaga gapirmaysan? Eshitmayapman man seni. Gapirdi, faqat sen eshitmading. Pul kerak bo'lsa o'zimdan so'rasang berardim. Tushunmadim. Qanaqa pul? Qanaqa pulligini o'rtog'ingdan so'raysan. Boshqa ko'zimga umuman ko'rinmagan. Nega gapirmaysan, o'rtoq? Alo. Voy bila. Tishib yubording, o'rtoq, boru. Добрый вечер. Мы начинаем шоу «100 нераскрытых талантов». Встречайте Джиневру, которая исполнит песню «Пусть пока ты не знаешь». Que tú no lo sepas. To'xta, gaplashib olaylik. Man san bilan gaplashadigan gapim yo'q. San bilan gaplasha olmagunimcha hech qayerga ketmayman. Me drogué con promesas. Nima ichasan? Bitta o'zing yashaysanmi? Ota onam blogerligimga qarshilik qilgani uchun alohida chiqib ketganman. Bilaman, o'tgan safar senga nisbatan noto'g'ri ish qilib qo'ydim. Lekin seni rostdan yaxshi ko'rib qoldim. За лавиной лавина, пурпурный сны с кодеина. Девочка боль, девочка любовь, самого сильного кино. Ты меня большая половина. Траблы, кляксы, штормы нас. Мимо мы парим, а небо в алмазах нам поет приколисма. Моей к тебе любви невидимо, видимо, либо видимо, невидимо. Переведи меня, ма. Я выхожу вместе с любовью, паром изо рта. Свобода — это фантом, там нету тепла для меня без тебя. Ovqat qilib berasanmi? Qornim och qoldi. Man ovqat qilmayman, hozir доставка qilamiz. Nima, sen ovqat qilishni bilmaysanmi? Ha, man ovqat qilishni bilmayman. O'zingga ovqat qilishni biladigan qiz topib olgin. Chiq uyimdan, короче. Chiq. Chiq to'g'ri. G'alatiroqmisan? Jinniroqmisan? San sal g'alatiroq ekansan, bola. Jinnixonadan qochganmi deyman, deyman. Моя алая, алая. Где-то одна быть, это самое малое. Ты помнишь, как любовь. Ke, bloger. San menga qara, qachongacha yigitim yo'q deb aldab yurmoqchisan mani? Yana sanmi? Tinch qo'yasanmi, yo'qmi? Yoki orqamdan kuzatib yuribsanmi? Man seni kuzatib yurganim yo'q, san o'zing yo'limdan chiqib qolsin. Bo'pti, vaqting bormi? Menga kiyim tanlash bor. Sir bo'lmasa kimga kiyim tanlayapsan o'zi? Qiziq bo'lmasin. Ты пахнешь, как любовь. С первого прикосновения. С первого, первого, первого пьяного сообщения. Ты пахнешь, как любовь. С первого уведомления. В голове только ты, я, ты, я, ты, я, ты, я. Mana shuni olib qoling. Xo'p. Xohlasangiz, bizani Saxiy bozor do'konimizda ko'p chegirmalar bo'lib turadi. Agar nomeringizni tashlab ketsangiz, biz sizga SMS qilib jo'natib turamiz. Ko'proq kelib xarid qilib turishingiz mumkin. Xo'p, nomerimni yozib oling unda. Ayting nomeringizni. 99. Xo'p. Боюсь, Слава богу, боль та недолго и толкай по итогу, чтобы отвести. Ha, bloger, san shunaqa xayrlashmasdan ketib yuboraversanmi? Yana sanmi? Bittada nomerimni olibsan-de. Shu baribir yomon mani aldayapsan-da. Kiyimlarni yigitingga olgansan. Bo'pti, bu temani yopaylik. Nomering chiroyli ekan. Menga ham shunaqasini olib berasan? Man senga qizlarga raqs qiladigan bolaga o'xshayman. Past ekansan. O'g'il bola ham shunaqa жмот bo'ladimi? Bo'pti, menga qara. Ha, nima? Senga такой nomer kerakmi? Telegramga kirasan-da, 6 raqam 4 7 ni yozasan. O'sha kanaldan o'zingga yoqqan nomerni tanlagin. Tanladim. Olib berasanmi? Kerak bo'lsa, o'sha sotib olasan. Chao. Кем мы все хотели стать, один Latta. Tushunmadim. San mendan ko'p pul topar ekansan, a? Man ham bloger bo'lib yuborsammikan?